Mana qarshi olamiz, bu eplasang chiqib ol degan zinamiz. Bir qavat 200 dollardan bo'lyapti скидка da. Biz tomonda qo'yiladi. Bu yerda ta'rif masalalarim. Ne ishtonni bitadilar, o'zi yugurib ketadi borib. Xo'sh, bu tualetimiz endi gapchi xotinlar uchun. 10 kishi yig'ilib gapiraveradi, gapiraveradi mana. Shunaqa zo'r joy. Mana eshigimizda qurgan usta qidirilyapti. Bunaqa saxovatpesha odamlarimiz bor-ey. Daraxtga ham qo'yibdi. Bir degani tezroq velikda yursang, ertaroq tepaga borasan degan. Bu yoqda konsert bersa bo'larkan, ommaga ko'rsatib, bumagalari ham bor. Ana ekan, texnologiya. Kelajagingni birga quramiz degan качели. Tepadan sirpanasiz, kelajagingiz quriladi. Tap tayyor bo'l. Ana opa bor edi-ku, tepasiga hijob, pastida ishtoni yo'q opa. O'sha ular uchun mo'ljallangan shaxsiy tualet. Ha, bu balkonimiz скидка da hozir. Tekinga qilib beryapmiz. Chunki buni qurish uchun miyani ishlatish kerak emas ekan. Bolangiz parkka boraman deb yig'lasa, mashina ko'rsating. Tayyor качели, mazza qilib o'tiradi. Aptez qiyin bo'lsa o'tirsangiz, balki bir urilib to'g'irlanib qoladi. Balkoni bo'lmasa yashamayman degan aka uchun заказной qurilgan.